zo'r sotuvchi bilan bab barakadagi akalarimiz zo'r narsa o'ylab topishdi. Sovg'a bu nima sovg'a aka? Bir to'liqroq ma'lumot beringchi. To'liq ma'lumot shundan iboratki, bizga avtomobil olib kelib sotgan mijozlarimizni har bittalariga bittadan voucher, ya'ni raqamlangan talon beramiz. 1 dan 100 gacha bo'lgan talon raqamlarimiz bor. Har bitta bizga avtomobil olib kelib sotgan xaridorlarimizga bittadan tarqatamiz va 100-chi avtomobilni sotib olgan kunimiz bitta xolis insonni olib kelib, yashirilgan bilet asosida shu 100 ta raqamlangan avtomobil sotgan mijozlarimizdan bittalarini tanlab olamiz va shu avtomobilni hadya qilamiz inshaalloh. Inshaalloh. Aka, qanaqadir qo'shimcha obuna bo'lish yo shartlari bormi yana? Obuna bo'lish shart emas. Bizga mashina olib kelib soting, yaxshi narsa oladi. Va Nexia 2 egasi bo'ling. Gap yo'q, ular zo'r narsa o'ylab topibdi. 2012-yil 1.6 motorda Super DS konditsioner ekan. Mashina tayyor holatda ekan, ideal ekan. Haqiqatdan ham sotayotgan odamlar zo'r o'ylab topishdi, chunki sotayotgan odamlar ko'pchilik muhtoj bo'lib, kimga nimadir to'y hamma narsa qanaqadir sabab bilan sotadi. O'lgan odamga bermasligini sababi o'lgan odamning shundoq ham puli bo'ladi. Bu sharoitda sotayotgan odamdan ko'ra yaxshiroq bo'ladi. Yaxshi narsa o'ylab topibsizlar. Hop, bu shunaqa narsaki, aka, kuzatib turasizlar, xudo xolasa, bu haqqoniy o'yin bo'ladi inshaalloh. Bu yerda hech qanaqa bir gift konkurs emas, bir kimlargadir homiylarga 20 ta 30 ta homiylarga obuna bo'lish shart emas. Faqat zo'r sotuvchi va bab baraka degan kanallarimiz bor, ikkalamizni yurg'izib turgan kanallarimiz. Shunga obuna bo'lasizlar, kuzatib turasizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Like bosasizlar, poddesh qilasizlar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kimdir avtomobil egasi bo'lishiga sababchi bo'lib qolasizlar. Manzil Namangan shahar, Nexia Zo'tda. Nexia Zo'tda oldiga olib To'liq kelamiz. ma'lumot, telefon raqamlari bor. Qoldiramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Gap yo'q.